Mamlakatimizda koronavirus infeksiyasi bilan kasallanish holatlarining ortib borayotgani sabab 18-apreldan e'tiboran karantin talablari kuchaytirildi. Unga ko'ra, ta'lim muassasalari, korxona va tashkilotlar, savdo majmualari, jamoat transporti va umumiy ovqatlanish shoxobchalarida karantin talablariga qat'iy rioya qilinishi belgilandi. Xo'sh, bunga yurtdoshlarimiz qanchalik amal qilishmoqda? Koronavirus 95% holatda havo tomchilari orqali yuqadi. Buni hamma yaxshi biladi, ammo negadir amal qilmaydi. Mutaxassislarning aytishicha, oddiy gigiyena qoidalariga rioya qilmaslik kasallikning ko'payishiga asosiy sabab bo'lmoqda. Ba'zilar hatto niqob taqishni unutib qo'yishdi. Ko'cha-kuyda, jamoat joylarida, transportda niqobsiz yurganlar afsuski bor. Nega niqob taqmagansiz deb so'rab ko'ring, esimdan chiqibdi. Uyda yoki mashinada qoldiribman degan bahonalarni ro'kach qilishadi. Hozir mashinada keldi-da, men taqa olaman. Karantin qoidalari kuchaytirildi, xabaringiz bormi? Bor, bor, bor. Askam bor, isnash bor. Yodimizdan chiqdi. Tushib qopti, hozir tushibdi. Esimdan chiqib qoldi. Bahona-ku mayli topiladi, ammo yo'qotilgan sog'lik topiladimi? Shu savolni hech o'zingizga berib ko'rganmisiz? Yo'q, albatta. Vaziyat jiddiy tus olmasidan bilasiz, karantin talablari kuchaytirildi. Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi taqdim etgan ma'lumotga ko'ra, 18-aprel kuni Toshkent shahrining o'zida jamoat joylarida niqobsiz yurganligi uchun 773 kishiga nisbatan ma'muriy bayonnomalar rasmiylashtirilgan. O'rnatilgan cheklovlar haqida ogohlantirish yuzasidan esa 818 ta bayonnoma tuzilgan. Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksga o'zgartirishlar kiritilish munosabati bilan ichki ishlar organlariga, masalan, shu tibbiy niqobsiz harakatlanayotgan fuqarolarga, haydovchilarga chora ko'rish yuklatildi. Bugun ertalab tongdan 7 dan boshlab shaxs tarkibimiz bilan birgalikda 25 ta holda tibbiy niqobsiz yuruvchi piyodalar va 5 holda tibbiy niqobsiz harakatlanib kelayotgan o'sha haydovchilar to'xtatilib, ularga chora ko'rildi. Joriy etilgan yangi tartibga ko'ra, umumiy ovqatlanish muassasalarida o'rinlar 50%gacha cheklanadi, ammo 100 kishidan oshmasligi nazorat qilinadi. Avtobuslarda ham o'rindiqlar soni 50%ga qisqartiriladi va avtobuslar ko'paytiriladi. Shu bilan birga barcha vazirlik idoralariga katta yig'ilishlarni hammasini offline tarzda odamlarni yig'ib, katta tadbirlarni uzoq muddat o'tkazishlarni to'xtatish, imkon qadar onlayn tarzda o'tkazilishini tavsiya qilindi. Bugungi kunda roza va Ramazon kunlarimiz barcha aholimiz taravih namozlarini o'qiydilar. Namoz jarayonida imkon qadar shu odamlardan ijtimoiy masofani saqlashlarini va karantin qoidalarini saqlab qolib, niqoblarda bo'lishlari talab etilmoqda. Iftorliklarni uy sharoitida oilaviy davrasida o'tkazish tavsiya qilindi va to'ylarni, katta yig'inlarni 100 kishidan oshmagan holatda, ijtimoiy masofani saqlagan holatda va odamlar gavjum bo'lmasligini ta'minlagan holatda o'tkazishi belgilab berildi. Bog'cha va maktablarda kasallanish holatlari aniqlangan taqdirda ularning faoliyati zudlik bilan to'xtatiladi hamda 2 haftaga karantinga olinadi. Ushbu vaqt mobaynida ular onlayn tartibda faoliyat yuritadi. 1-maydan boshlab esa konsert va tomosha dasturlarini yopiq madaniyat saroylarida o'tkazish to'xtatiladi. Maqsad esa bitta: aholi salomatligini muhofaza qilish. Shunday ekan, siz ham o'z salomatligingiz uchun qayg'uring. Karantin qoidalariga rioya qiling.